prinsip uh, ganteli talebi degan yani, uh, bir nazariya bor uh, taleb nasim taleb degan yani, bir olim uh, inson bor iqtisodchi bu inson nima deydi uh, gantelini ikkita tomon bor bittasi pulini bir qismini риски uh, kam lekin daromadi ham kam joyga tikkin deydi ikkinchi qismini рискi ko'p lekin daromadi ham ko'p bo'lishi mumkin bo'lgan joyga tikkin deydi Uh, nimaga umuman tikish kerak chunki pul inflatsiya bor uh, mana bu yili dollar o'zini inflyatsiyasi yaqinda o'qivdim yettimi sakkiz foiz inflyatsiyasini o'zi chiqqan plyus альternнaтивный nima deymiz alternativ kost deymiz ya'ni bu pulimni agar o'tgan yili qatergadir tikkanimda yana qo'shimcha kamida o'n foiz berardi пассивный доходga tikkandim ya'ni dollar uyingizda tursa har yili o'n besh foiz kamida uh, qiymatini yo'qotadi uh, endi qayerga tikish kerak uh, shu daromadda har doim risk bor uh, ya'ni man o'zim shaxsan o'sha talab gantela prinsipiga rioya qilishga harakat qilaman daromadini bir qismini ko'chmas mulkka tikaman uh, daromadini boshqa qismini it proyektlarga tikaman asosan kak venchur sifatida ko'p atga tikkanman tikaman ham hozir ham Uh, itda qaysidir loyihalar o'xshamasligi mumkin kuyishimiz mumkin lekin umumiy balansimni qarasam uh, itda yaxshi uh, ro'y qolgan uh, passiv daromad ko'chmas mulk sizni vaqtingizni yemaydi ijaraga uh, uh, berib qo'yasiz sms kelib turadi mana pul to'ladi degan u yerda ham uh, rиск yo'q emas kam lekin qanaqa risk bo'lishi mumkin risk bo'lishi mumkin yer qimirladi yo'q ketdi da risk bormi bor yo'q emas lekin ehtimoli qancha ehtimol it loyihaga qaraganda kamroq